Allohim, senga yaratgan narsalaring adadicha hamd bo'lsin. Senga arshing vaznicha hamd bo'lsin. Senga kalimalaring siyohicha hamd bo'lsin. Senga yo suyukligim to rozi bo'lguningcha hamd bo'lsin. Senga rozi bo'lgan chog'ingda ham hamd bo'lsin. Senga roziligingdan keyin ham hamd bo'lsin. Ya Allohim, sharafli tug'ilmish zotga, maqtalgan ulug' zotga, borliqdagi eng yaxshi zotga rahmating bo'lsin. Ya Allohim, Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga avvalgilarning ichida, oxirgilarning ichida salovat ayt hamda u zotga Malaul a'loda, farishtalar huzurida ham salovat yog'dir. Ya Allohim, sendan bizni haddan oshiradigan boylikdan panoh tilaymiz. Sendan seni unuttiradigan kambag'allikdan panoh tilaymiz. Sendan bizga ozor beradigan do'stdan panoh tilaymiz. Sendan bizni chalg'itib, band qiladigan dunyodan panoh tilaymiz. Ya Allohim, bir lahza sening marhamatingga sazovor bo'lish dunyo va undagi barcha narsadan afzaldir. Sening huzuringda ofiyat va omonlik, salomatlik va iymon bor. Sening huzuringda bo'lmoq naqadar buyuk sharafdir. Senga yolvorib roz aytsak, bizni eshitasan. Sendan so'rasak, berasan. O'zing hukm qilasan. Sen huzuringdagi farishtalarga shunday deysan: Ey farishtalarim, meni suyganga qaramaysizlarmi? Meni zikr qilib o'tirganlarga nazar solmaysizlarmi? Dunyoni tark qilib, men tomon yuzlanganlarga yuzlanmaysizlarmi? Ya Allohim, bu yurtni va boshqa musulmon diyorlarni to'kin sochillik, xotirjamlik makoni qilgin. Yo eng ulug' ato qiluvchi, ato qiluvchilarning karamlisi, so'ralguvchilarning eng yaxshisi. Sendan o'lim chog'idagi qiyinchilikdan, g'am qayg'udan panoh tilaymiz. Ya Alloh, yo karamli zot, ichimizda Allohim desa, sen labbay bandam deydigan mo'min bandang yo'qmi? Mo'mina bandang yo'qmiki, kaftlarini ko'tarib Allohim desa labbay desang? Ya Allohim, odamlar qo'rqadigan kunda bizni omon qilgin. Odamlar sharmanda bo'ladigan kunda ayblarimizni yashirgin. Odamlar azoblanadigan kunda bizga rahim qilgin. Yo suyukli zot, men bir haqir bandang ikki kaftimni ko'tarib senga duo qilmoqdaman. Qabul aylagin. Biroq o'zing bizga duo qilishni o'rgatgansan. Ya Allohim, ushbu manzil makondan gunohlari kechirilgan, amallari qabul qilingan, duolari eshitilgan holda chiqishimizni nasib et. Yo hojamiz, o'z fazli karaming bilan duolarimizni ijobat qil. Oxirgi iltijoyimiz olamlar parvardigori Allohga hamd bo'lsin. Ya Allohim, suyukli payg'ambaring Muhammad sallallohu alayhi va sallamga va u zotning oila a'zolariga rahmating va saloming bo'lsin.